Xo'p, texnoshpazlar, bugun sizlar bilan nega Xiaomi arzon ekanligini 5ta sababini ko'rib chiqamiz. Masalan, qanday qilib sifatni tushirmasdan bir vaqtning o'zida arzon mahsulot chiqarish mumkin? Yoki Xiaomi har bir smartfondan atigi 2 dollar foyda ko'rishi rostmi? O'zi umuman Xiaomi telefonlarini sotib olsa bo'ladimi? Shularni ko'rib chiqamiz bugun. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Davom etishimdan oldin eslatib o'taman, bizda Instagram va Telegram sahifalarimiz mavjud. U yerda boshqacha mustaqil kontent chiqaramiz. Esingizdan chiqmasin obuna bo'lish. Endi birinchi bo'lib Xiaomi'ning tarixiga kirishsak. 2010-yilda Lei Jun degan odam tomonidan ushbu kompaniya dasturiy ta'minot kompaniyasi sifatida asoslangan. O'zi xitoychadan tarjima qilinganda Xiaomi kichik guruch degani. Xiaomi emas, Xiaomi emas, Xiaomi emas. Xiaomi. Xullas, kompaniyaning dastlabki ishi Android tizimida asoslangan MIUI ROM'ni ishlab chiqarish edi. O'zi MIUI'ni ishlab chiqarishning asosiy maqsadi bu Androidga qaraganda ko'proq funksiyalar va yoqimliroq UI'ni taklif qilish edi. Bilmaganlar uchun MIUI bu Xiaomi'ning operatsion tizimi. Xullas, u haqiqatdan ham natijaga va mashhurlikka erishdi. 2020-yilning oylik natijalariga ko'ra, ya'ni hisobotlariga ko'ra, MIUI'ning faol foydalanuvchi ularning soni 330 milliongacha yetibdi. Kompaniya dasturiy ta'minot sohasida muvaffaqiyatga erishgandan so'ng o'zining smartfonini ham chiqarib ko'rmoqchi bo'ldi va shuning uchun 2011-yilda Xiaomi Mi One telefoni bozorga kirib keldi. Kimdir bo'lgan shu telefon, kimdir tutganmi? Xiaomi jamoasining asosiy e'tibori sifatli gadjetni bozordagi boshqa gadjetlarga nisbatan arzonroq sotish edi. Ammo ana shu smartfonlarni arzon sotib turib, ular asosiy daromadni aksessuar va servislardan chiqarib olmoqchi bo'ldi. Bugungi kunda bozorda Xiaomi'ning nafaqat smartfonlari, o'z bilganingizdek, hattoki mobil ilovalari, maishiy texnika, uy uchun har xil robot-pobutlar va aksessuarlari mavjud. Aytgancha, mana Xiaomi uy uchun uskunalarni va aksessuarlarni chiqaradi deb aytdim, to'g'rimi? Endi sizlarga bizni homiyimizni Mi Robot Vacuum Mop 2 ni taqdim qilaman. U o'zi uyingizda yurib, hamma joyini tozalab yuradi. Bu xuddi uy hayvoniga o'xshaydi, faqat robot va tozalab yuradi orqasini qirqmasdan. Buni maxsus ilovasini telefonga yuklab olganingizdan keyin, ana shu ilova orqali qayerlarni yig'ishtirish kerak ekanligini bunga buyursangiz, o'sha yerga borib hamma narsani tozalab ketadi. Endi ko'pchilik so'rashi mumkin, ahob uyi qanaqa taniydi, qayerga yurish kerakligini qattan biladi deb so'rash mumkin. Bu uchun bu yerda lidar lazerlari mavjud. Ana shu lidar lazerlari orqali bu uyni butunlay aniqlab oladi. Qayerda nima bor, qayerda devor bor, qayerda stol bor, hammasini ko'rib cheklab o'tishni boshlaydi va urilib ketmaydi hech qayerga. Batareyasi esa 2900 mAh va 4 soatga yetadi. Ammo batareyasi tugayotgan paytda nima boshdan borib hammasini almashtirish kerakmi deb hayron bo'lishingiz mumkin. Yo'q. Batareyasi kamayotdimi, o'zi hammasini sezadi va dok stansiyasiga borib o'zini quvvatlashni boshlaydi. Mana shunaqa kichkina ini bo'ladi. Xullas, bu mustaqil, o'zi nima qilishni biladigan aqlli robot. Taxminan shunaqasi tasavvur qilganmiz, to'g'rimi? Kelajaklarni uyini, mana uylarimizda yashab yuramiz va oshxonada ovqatni robot pishiradi, yig'ishtirishni ham robot bajaradi deb tasavvur qilganmiz. Mana shunaqa paytlar ham keldi. Faqat ovqatingizni hali robotlar pishirmaydi, ammo uyingizni tozalaydi. Sizni o'rningizda bo'lganimda ushbu robotga ism ham berib qo'ygan bo'lardim. O, to'xtasin. Yig'ishtir. U nafaqat quruq kir joylarni, hattoki xol dog'larni ham yig'ishtira oladi. Bu uchun uni maxsus lattasi ham bor.
va undan tashqari nafaqat amniqa silliq tepaliklarni, hattoki gilamlarni ham tozala oladi chang yutgich sifatida. Faqatgina ushbu robot juda ham kir yig'ib bo'lgandan keyin siz uni o'zingiz bo'shatib qo'yishingiz kerak bo'ladi, xolos. Bo'ldi shu bilan. Qolganini o'zi qivoradi. Og'irligi 3-9 kg va yo'q, buni ustida siz yurishingiz mumkin emas. Mushugingizni o'tkazib qo'ysangiz bo'ladi, o'zingiz o'tirmang. Yutish bosimi esa 2700 Pascal, ya'ni tortib olish kuchi. Bu degani u kattaroq qandaydir kirlarni yoki narsachalarni ham tortib oladi bemalol. Va eng yaxshi tarafi, haligi divan yoki boshqa mebellarning tagiga u bemalol kirib ketadi. 9 cm balandlik agar bor bo'lsa tagida. Do kirib ketadi, o'z tozalab keyin chiqib ketadi. Va shaxsan meni taxminan 30 daqiqaga band qilib qo'ygan narsasi, agarda ilovasiga kirsangiz, ushbu pilisosni xohlagan tarafingizga yurdirsangiz bo'ladi. Xuddi radio orqali boshqarish mumkin bo'lgan mashinadek. Do o'ynab o'tirasiz, anyaqqa yur, mamyaqqa yur. Agar ushbu Mi robot vakuum mopkini xarid qilmoqchi bo'lsangiz yoki u haqida batafsilroq bilmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketganmiz. Endi davom etamiz. Sadin aytib o'tish esdan chiqibdi. Video tagidagi havoladan o'tib, Xiaomi tomonidan tashkillashtirilgan konkursda ishtirok etib, har xil sovg'alarni yutib oling. Omad. Ana endi davom ettirsak bo'ladi. Demak, Xiaomi nega arzon degan savolga javob berishni boshlasam, uning birinchi sababi Xiaomi reklamaga juda ham kam mablag' ajratadi. Bu degani, reklamaga kam pul ajratishadimi, demak, chiqim kamayadi va mahsulotlarning tan narxi ham pasayadi. Bu holatlarda kompaniyaning ikkita yo'li bor. Birinchisi, bu foydani o'zligisiga qoldirib, tan narxini yanada ham kamaytirmaslik, yoki ikkinchisi, tan narxini kamaytirib, foydasini tegmaslik. Xiaomi ikkinchi yo'lni tanlagan. Xo'p, endi qanaqasiga reklamaga kam pul ajratib, shunaqa katta sotuvlarga erishgan deb so'rashingiz mumkin. Bu savolga javob berish uchun marketingga yuzlanamiz. Xiaomi'ning marketingi reklamasiz marketing deb nom olgan. Xiaomi'ning Hindiston bozoriga kirib kelishini bunga misol qilib ko'rsatsak bo'ladi. Xiaomi ana o'sha payt to'g'ri bozorga to'g'ri mahsulotni taklif qilgan. Arzon va sifatli gadjetlarni birinchi bo'lib narxga qaraydigan aholiga taklif qilish bu juda ham yaxshi g'oya bo'lgan. Ya'ni hindistonliklar bizga o'xshab birinchi narxga qaraydi. Tushunib bo'lganingizdek, Hindistonda yashash ko'rsatkichlari past va oylik daromadlari uncha baland emas. Shuning uchun Xiaomi ularga eng zo'r taklifni taqdim qila oldi. Shuningdek, Xiaomi Hindistonga kirayotgan paytida o'zga muxlislarni orttirib olishni reja qilgan va gadjetlarga, texnikalarga asosan qiziqadigan odamlarga katta-katta chegirmalarda cheklangan texnikalarni sotishni boshlagan. Bundan asosiy maqsad foyda ko'rish emas edi. Shunchaki mana shu texnikaga qiziqadigan odamlarni orasida muxlislarni orttirib, ularni keyin yig'ib, ulardan fikr olish edi. O'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Arzon narxdan sifatli gadjet sizga berishyapti, sizga u yoqyapti, bozoringizda eng zo'r va ma'qul yechimlardan biri, albatta muxlisi bo'lib qolasiz. Xullas, bu o'xshadi va keyingi maqsadlardan biri Xiaomi da odamlarni og'ziga tushish edi. Ya'ni albatta mana qo'lingizga sifatli va arzon gadjet tushdimi, boshqalarga u haqida aytib berishni boshlaysiz. Va mana bu reklamaning bepul va samarali turidir. Xullas, yaxshi mahsulotni arzonga olgan odamlar bir-biriga u haqida aytib berishni boshlashgan va bir-biriga tavsiya berishni boshlashgan. Nima? Shovlaming? Ana shunday qilib Xiaomi reklamaga pul ketkizmasdan sotuvlarga erishishni boshladi. Va undan tashqari yana bitta chiqimni kamaytirgan mini sabab, mana Hindistonda Xiaomi mashhur bo'lib ketdimi? Ana shundan keyin kompaniya zavodini Xitoydan Hindistonga ko'chirib, Hindistonda ana shu telefonlarni ishlab chiqarib, o'sha bozorni o'zida tarqatishni boshlashdi va shu deb xarajatlar yanada ham kamaydi. Endi ikkinchi sabab, nega Xiaomi telefonlari arzon? Chunki kompaniya ularni faqat onlayn sotadi. Ya'ni offlayn do'konlarni ushlab turish uchun katta-katta pul ajratmaydi. Undan tashqari ular mana shu onlayn sotuvni paytida flash sales bilan foydalanishadi. Flash sales nima? Bu cheklangan mahsulotni chegirmalar bilan sotishdir. Ana ular shu narsani qo'llab yanada ham tezlatishib yuborishadi sotuvlarni. Agarda Apple nega qimmat degan videomizni ko'rgan bo'lsangiz, aytgancha mana men bu yerga bosib ko'rsangiz bo'ladi. U yerda biz Apple qimmatligining sabablaridan biri bu offlayn do'konlar deb keltirgan
qilganmiz. Ya'ni Apple offline do'konlarini ushlab turgani uchun bu ana shu smartfonlarni yoki mahsulotlarni narxini ustiga tushadi va shu deb tan narxi oshadi. Shu yerda yana bitta narsani qo'shib ketaman. Xiaomi offline do'konlarini ushlamagandan tashqari, uning xodimlari ham juda ham kam. Taxminan 20 mingta. Bu juda ham kam. Masalan, Samsungda 300 mingta xodim ishlaydi. Ishchilarning kamligi ham va ularga oylik to'lash kerak emasligi ham tan narxini tushiradi. Bu degani esa Xiaomi'da ofisga kelib ketib, oylikni shunchaki olib yurgan odamlar yo'q bo'lsa kerak. Endi 3-chi sabab. Xiaomi o'zining operatsion tizimini ichida reklama berishadi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, Xiaomi telefonlarini ishlatib o'tirganingizda menyuda o'tirganingizda ham birdaniga reklama chiqib keladi va ana shu reklamalarni sizga ko'rsatish uchun boshqa kompaniyalar Xiaomi'ga pul to'laydi. Xiaomi'ga bu ham foyda, ya'ni telefonlarni qimmatroq sotib, undan kelgan foydani xarajatlarga ishlatishdan ko'ra, ularga mana shu reklamadan kelgan pulni xarajatlarga ishlatish ma'qulroq. Endi bu bozor qoidasi, mana masalan, pul to'lagingiz kelmasa yoki arzon pul to'lamoqchi bo'lsangiz, reklama ko'rishga majbursiz. Ilovalarda ham xuddi shunaqa, uni sotib olmaguningizcha uni bepul variantida siz reklama ko'rib turasiz doim. Xiaomi'da ham shunaqa voqea. Faqat bu yerda agarda reklama ko'rmoqchi bo'lmasangiz, shunchaki qimmatroq brenddan telefon olishingiz kerak. Mana nega Technoplofda ba'zi bir paytlarda reklama ko'payib ketadi, chunki biz ham xarajatlarimizni qoplab turishimiz kerak. Endi 4-chi sabab va ushbu sababni biz Apple nega qimmat degan videoda ham sanab o'tganmiz. Mana masalan, Apple bu narsani yaratish uchun o'z izlanishlarini o'tkazsa, Xiaomi g'irt teskarisi. Izlanishlari o'tib bo'lgan va anchadan beri yaratib bo'lingan narsalarni ishlatishni yoqtirishadi. Ya'ni yangiliklar qilish uchun ular asosan mablag' ajratmaydi. Tayyor narsani olib ishlatishadi. Ular o'zi izlanishlarni o'tkazish uchun sal boshqacharoq yechim o'ylab topishgan. Har xil eventlar, ya'ni tadbirlarni o'tkazishadi, u yerda odamlarning fikrini yig'ib olib, ana shuni o'rganishadi. Masalan, mana Xiaomi Mi aqlli uylarini chiqarishadi. Ya'ni uyingizni aqlli qilish uchun har xil apparatlarni chiqarishadi, to'g'rimi? Odamlar ana shunday uylarda yashab ko'rib, o'z fikrlarini bildirishadi kompaniyaga. Va shu orqali ular nimalar yana yetishmayotganini, qanday apparatlar yana kerak ekanligini bilib olishadi. Yana bitta misol esa Samsung va Xiaomi orasidagi kelishuv desak bo'ladi. Samsungning barcha patentlarini Xiaomi ham ishlata oladi va shu deb ancha ekonom qiladi. Lekin Samsung ham agarda Xiaomi'ning u patentlari paydo bo'lsa, ularni ishlata oladi. Mana shu kelishuv deb tan narx yanda tushib ketadi. Bu yangi narsalarni o'ylab o'tirmasdan hamkoringizni shu patentlarni ishlatsangiz bo'ladi. Endi 5-chi sabab haqida gaplashadigan bo'lsak, biz Xiaomi'ning missiyasiga taqalamiz. Ya'ni ularning missiyasi shundaki, har bir odamni texnika bilan ta'minlab qo'yish, moliyaviy holatdan qat'iy nazar. Shuning uchun ular foydani kam qilsa ham, uni son bilan qoplagani harakat qilishadi. Ya'ni foydani oz qilib, ko'p sotishadi. O'zi umuman olganda Xiaomi telefonlardan juda ham kichkina foyda ko'rishadi. Internetdagi mutaxassislarning yozgan gapiga binoan, har bir telefondan Xiaomi taxminan 2 dollar ishlar emish. Tasavvur qiling, 2 dollar har bir telefondan. Siz menga o'xshab, voy, qanaqasiga? Qanaqa bo'lsa masalan, o'zini oqlaydi deb so'ragan bo'lishingiz mumkin, ammo buni tushuntirib bersa bo'ladi. Xiaomi telefonlardan oz foyda ko'rsa ham, aksessuar, servis va qolgan mahsulotlardan katta foyda ko'rishadi. Masalan, McDonald's ham xuddi shunaqa ishlaydi. McDonald's bilgan bo'lsangiz, gamburgerlardan umuman foyda ko'rmaydi. Asosiy foydasini kartoshka fri va ijaraga beradigan yerlardan ko'radi. Gamburgerlarning yordamida esa ular shunchaki iste'molchini jalb qiladi va brendni mashhurligini oshiradi. Xiaomi ham xuddi shunaqasiga ishlaydi. Telefonlarning yordamida ular iste'molchilarni jalb qiladi, brend mashhurligini oshiradi va keyin esa asosiy pulni ana o'sha quloqchin, aksessuar va servislardan ishlaydi. Ana sizga Xiaomi telefonlari nega mana shunaqa kichkina narx bo'yicha sotilishini tushuntirib beraman. 5-ta sabab. To'g'ri, ularni mana hozir men arzon va sifatli deyapman, ammo bu o'zini narxiga yarasha sifat. Ya'ni 1000 dollar, 1.5 ming dollar turadigan apparatlar bilan ularni solishtirish kerak emas. O'zini narx diapazonida yuradigan telefonlar bilan solishtirish kerak va o'zining narx diapazoni uchun rostdan ham juda ham yaxshi telefon. Bitta rus blogeri aytganday, top za svoyi dengi. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar. Kimda Xiaomi, kim ishlatyapti?
izohlarda yozinglar, gaplashamiz. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, bu videoni topga chiqaringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Davay. Yana bir marta. 2020-yilning mart. Ты Джохан туда ты? Что-то газ чарчаным, он бугун. Out of the east, a dream come out from the sky. Suddenly free.